Ma'lum qilib borayotganimizdek, kun davomida turli vazirlik tashkilotlari tomonidan COVID-19 infeksiyasining aholi orasida tarqalib ketmasligini ta'minlash maqsadida ko'rilayotgan chora-tadbirlarga bag'ishlangan brifinglar non-stop rejimida o'tkazilmoqda. Ular bilan to'g'ridan-to'g'ri efir orqali tanishib boryapsiz. Dasturimiz efirga uzatilayotgan ayni daqiqalarda esa Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan tashkil etilgan brifing boshlanish arafasida. Uni jonli tomosha qilishingiz mumkin, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Karantin va cheklov tadbirlari davomida Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi shtabiga mehnat munosabatlariga oid qator savollar kelib tushyapti. Hozir Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi mazkur savollarga batafsil javob beradi. Demak, dastlabki savol. 24 martda o'tpusk, ya'ni mehnat ta'tilini olgan xodim 16 aprelda ishga chiqishi kerak. Bu paytga kelib vaziyat o'nglanmasa nima bo'ladi? Xodim o'z hisobidan o'tpusga yuboriladimi? Demak, javob. Agar 16 aprelgacha karantin va cheklov tadbirlari amalda bo'ladigan bo'lsa, xodim ish beruvchi bilan kelishib, faoliyat turidan kelib chiqib yo masofadan ishlashi, yo to'liq bo'lmagan ish rejimiga o'tkazilishi, yoxud o'z hisobidan ta'til olishi kerak. Bularning bari xodimning roziligi asosida amalga oshiriladi. Shu o'rinda bir narsani qo'shimcha qilish kerak. Masofadan ishlashga o'tkazilgan xodim faoliyati uchun zarur kompyuter, internetga ulanish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. To'liqsiz ish rejimida xodim ish beruvchi bilan kelishib, belgilangan muddat ishlaydi. Bu holatda to'lov proporsional tarzda hisoblanadi. Navbatdagi savol. Otam bog'chada qorovul bo'lib ishlaydilar. Ish vaqti 12 soat. Ish beruvchi karantin sabab 18 soat ishlaysiz deyotgan ekan. Buning uchun otamga qo'shimcha ish haqi to'lanadimi yoki qorovullikda bunday majburiyat yo'qmi? Javob: Mehnat kodeksiga asosan ishchi xodim 12 soatdan kam dam olmasligi kerak. Agar ish beruvchi xodimni 18 soat ishlashga majbur qilayotgan bo'lsa, unda ish beruvchiga nisbatan qonunchilikda javobgarlik belgilangan. Bunday holatda ishchi xodimlar Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi Davlat mehnat inspeksiyasining murojaat kanallariga murojaat qilishlari kerak. Demak, bu murojaat kanallari dmi.mehnat.uz sayti, 1176 qisqa raqamli hamda 71 kodi bilan 200600 ishonch telefoni hamda mehnat huquq bot Telegram botlariga murojaat qilishlari mumkin. 3-chi savol. Ikkita bolasi bor ota-onalarga yoki vasiylarga ish haqi saqlangan holda ta'til beriladi deyilgan edi. 2 nafar yosh bolam bor, lekin meni o'z hisobimdan ta'tilga chiqarishdi. Bunday vaziyatda qanday yo'l tutishim kerak? Javob: Koronavirus pandemiyasi va global inqirozli hodisalarning iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmonining 18-bandida farzandi maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyalanuvchisi yoxud boshlang'ich sinf o'quvchisi hisoblangan ishlayotgan ota yoki onaga mehnat ta'tili berilishi ko'zda tutilgan. Bunday holatda mehnat ta'tili ish beruvchi bilan avvaldan tasdiqlangan grafikdan qat'iy nazar beriladi. Deylik, ish beruvchi grafikda mehnat ta'tilini avgustda olishni ko'rsatgan. Demak, karantin va cheklov chora-tadbirlari davomida u mana shu avgustda belgilagan mehnat ta'tilini karantin davrida, ya'ni mart-aprelda olish huquqiga ega. Agarda xodim joriy yil uchun mehnat ta'tilidan foydalangan bo'lsa yoki ta'tillar grafikidagi muddatni o'zgartirmoqchi bo'lmasa, ish beruvchi bilan kelishgan holda yo masofadan ishlashi, yo to'liq bo'lmagan ish rejimiga o'tkazilishi yoki o'z hisobidan ta'til olishi mumkin. Har qanday holatda xodimning roziligi talab qilinadi. Demak, keyingi savol. 4-chi kursda ta'lim oladigan oliy ta'lim muassasasi talabasi o'qishdan tashqari 0,25 stavkada ishlasa, u ish joyidan o'z hisobidan ta'til olishga majburmi? Yashashga joyi bor, ammo ish beruvchi ishga kelishing mumkin emas deb ariza yozdirishga haqlimi? Deyiladi. Javob: har ikki holat uchun javob yo'q.
0.25 stavkada ishlaydigan xodim masofadan turib ishlashi, qisqartirilgan ish rejimiga o'tkazilishi yoki o'z hisobidan ta'til olishi mumkin. Ish beruvchi uni majburlashga haqli emas. Va oxirgi savol, hozirgi karantin davrida 3 yoshli farzandim uyda, unga qaraydigan odam yo'q. Lekin men har kun ishga kelyapman, gohida bolani o'zim bilan olib kelishga majbur bo'lyapman. Ishlaydigan onalarga bolalarni xavfsiz olib o'tirish uchun imtiyoz bormi deyilgan? Javob: Albatta bor. Koronavirus pandemiyasi va global inqirozli hodisalarning iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmonining 18-bandida bu haqda aniq ma'lumot berilgan. Farzandi maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyalanuvchisi yoxud boshlang'ich sinf o'quvchisi hisoblangan ishlayotgan ota yoki onaga mehnat ta'tili beriladi. Bunday holatda mehnat ta'tili ish beruvchi bilan avvaldan tasdiqlangan grafikdan qat'iy nazar beriladi. Agar xodim joriy yil uchun mehnat ta'tilidan foydalangan bo'lsa yoki ta'tillar grafikidagi muddatni o'zgartirmoqchi bo'lmasa, ish beruvchi bilan kelishgan holda yo masofadan ishlashi yoki o'z hisobidan ta'tilga chiqishi yoki to'liq bo'lmagan ish rejimiga o'tkazilishi mumkin. Har qanday holatda xodimning roziligi talab qilinadi. Hurmatli yurtdoshlar, karantin va cheklov tadbirlari davomida mehnat munosabatlariga oid har bir muammoli, bahsli hodisalar yuzasidan Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligining 1176 qisqa raqamli hamda 71 kodi bilan 200-06-00 ishonch telefonlariga yoxud mehnat huquq bot telegram botiga yoki bo'lmasa dmi.mehnat.uz saytiga murojaat qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat, eslatib o'tamiz, muhtaram yurtdoshlar, karantin davrida kelib chiqadigan savollarga javob berish maqsadida vazirlik turli tashkilotlar tomonidan o'tkazilayotgan brifinglarni O'zbekiston-German to'g'ri dasturlari orqali to'g'ridan-to'g'ri huzuringizga havola etib boramiz.